Assalomu alaykum Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari. Do'stlar, sizlarga Bandixonda ko'pkardan afsonaviy Odil Chavoxonimiz hamda afsonaviy hamma sog'inib kutgan metan ot bilan ayirgan zotini adilni video qildim. Qo'ldan kelgancha albatta ko'rib baho berasizlar. Juda chiroyli zot ayirgan bir nortuya 100 dollar. Sizlarga qaysi chavoxonimiz hamda qaysi otimiz yoqadigan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldirsangiz, adilni video qilib sizlarga chiqarib berishga harakat qilamiz. Marhamat, onda biz videoni boshladik. Mana metan ot bilan Odil Chavoxonimiz kiryapti. Hozir tomosha qilib tursangiz, necha sekundda ayirib chiqqanini o'zlaringiz baho berasiz ko'rib. Marhamat, videoni boshladik do'stlar. Chuvullashmay, innamay chop. Birodi to'yini buzma. Hurmat qilib kelsan, xudo izzat qilsin. Innamay chop. Jasirxon Eshonboyning nomidan bir nortiya 100 dollar. Haydaydi. Qo'y, qo'y. Qo'y. Haydaydi. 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 Halol. Bo'ldi. Sherchidan Surxon daryoning ori metan ot. Sherchidan Turoji Chavoxonboyning o'g'li Odil Chavoxon Turoji Chavoxonboyning metani bilan bir nortiya 100 dollar dairda. Ey! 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 Sherchidan Turoji Chavoxonboyning o'g'li Odil Chavoxon Turoji Chavoxonboyning metani bilan 100 dollar dairda. Bobolari nomidan bir hokkizi bor. Hay deyman. Bobolarining nomidan bitta tirik hokkizi bor. 91 yil. 91 yil. Bobolarining nomidan to'yxonadan tirik hokkizi bor. 100 dollar bor ustiga. Bundan 100 dollar bor ekan ustiga. 91 yil bobolarning nomidan tirik o'kiz, to'ydarning nomidan 100 dollar.